hammaga salom do'stlar sizlar bilan do bugun akalar bugungi yengi videoymizda keyingi sezon keladigan rangdagi sovg'alarni ko'rib chiqamiz ungacha kanalga obuna bo'lib подписка bosib qo'yishinglarni iltimos so'rab qolaman bo'lmasa keyingi video sovg'alarni ko'rishni boshlaymiz kelgan keladigan achki manimcha buni ko'ziga anaqa o'ynab tursa kerak mana bu yerda diskotekaaga o'xshab keyingisi kiyim kiyim juda zo'r emas нормальный bo'ladi kolleksiya uchun pasta qizil oq ko'kp rang aralashgan ekan kepkalari ham отдельный bo'ladi adashmasam keyin parashut berar ekan manimcha besh ub besh yoshga to'li o'tganligi munosaa munosabati bilan berilsa kerak deb o'ylayapman keyingisi graza graza вообще jinni akalar <laughs> jinni juda chiroyli graza ishlashgan lekin bunaqasi ko'rmaganman pubg birinchi marta bunaqa rangdagi graza chiqyapti akalar kanalga lik va podpiskа bosib qo'yinglar akaimiz to'qson yetti foiz bosmasdan ko'rar bosmasdan ko'rarkan keyingisi maska beradi maska ham juda zo'r emas lekin pushti rang bilan qizil rang ko'k qora qorabilang aralashgan kipka ham juda chiroyli kipkani naushniksi ham bor ekan ekanund airboga o'xshagan anaqasi endi n aваа zaваа beriladigan sovg'a zav asta beriladigan sovg'alarni ko'ramiz mana shunaqa rasm beriladi avatarga va zava sovg'asi manaman bu juda chiroyli videoyimiz tugadi kla videoga like va podpiska bosib qo'yish esingizdan chiqmasin kanalimiz podpischik sakson ikkita bo'ldi tezroq yuzta qilaylik iltimos hammaga salom do'stlar sizlar <laughs> bilan do bugun kalar <laughs> bugungi <laughs> gi videoymizda keyingi sezon keladigan rangdagi sovg'alarni ko'rib chiqamiz ungacha kanalga obuna bo'lib подписка bosib qo'yishinlarni iltimos so'rab qolaman bo'lmasa keyingi video sovalarni ko'rishni boshlaymiz